Ya assalomu alaykum og'alarim. Charchab qolmadinglarmi? Tinch omonmisizlar jigarlarim? Bugun 1xBet kontorada 4 million depozitni jigarlarim chiroyli strategiyalar bilan bong'latib 2x ga onasini emsin, qo'ldan kelsa 3x ga ham ko'tarishga bitta harakat qilamiz jigarlarim. Kontora 1xBet, BetWinner, Win-Win kontorada jigarlarim. Kazuya promokodi orqali to'liq ro'yxatdan o'tinglar va boshlang'ich depozitga bong'latib qaynoqqina bonuslarimizni qo'lga kiritinglar. Og'alarim, Telegram kanalimizga o'tib, obuna tugmalarini bosib, kanalda aktiv bo'lish esdan chiqmasin. Kattagina konkursimizga startni berib qo'yganmiz. 40 kishiga 50 dollardan cho'talimiz bor jigarlarim. Bugungi kun kuponimiz ehtimoliy yutuqqa bitta nazar tashlab yuboringlar. Koeffitsient 140 jigarlarim. Nima deyapti bu? Kechagi kunni kuponiga o'xshab bitta urib bersa bormi? Voy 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 voy, cho'talli biri bizdan jigarlarim. Xo'p, o'yinga qaytamiz. Ko'p gapirgandan ko'ra действия ni qilish kerak jigarlarim. Scratchdan boshlaymiz. Onasini emsin, nima qilamiz ekan? Nechi puldan boshlaymiz ekan? Xo'p. Давай 12 ming so'mdan ko'ramiz boshlanishiga. Jigarlarim, YouTube kanaliga kirib videoni ko'rayotgan vaqtinglar kommentariyaga o'tib Kazuya номер 1 deb yozib ketish esdan chiqmasin va yurakchani bitta qizartirib yuborasizlar. Поддержка ni biri jigarlarim o'zinglarsizlar. Langarlar 24 ming bor. Meni bo'rilarimsizlar-ku, bo'ri onasini emsin. 72 ming so'm sandiqlarga bor. G'ajib tashlaymiz любой ni biladi. Bormi? Yana 24 ming bor. Joning omon bo'gur. 4x albatta keldi va 4x dan keyin men догон ga yurib tashlamasam bo'lmaydi jigarlarim. 255 ming so'mdan ko'rib yuboramiz. 4x dan keyin albatta chiroyli yutuq bo'ladi. Bu kitobida ham shunaqa yozilgan og'alarim. Qani dirs dirs. Bittada bermas, uchtada bermas, to'rttada bermas, lekin beshinchisida albatta beradi. Bor, mana 1 million 20 ming so'm bor. Keyin endi bittasidan erkak tashlab ber endi. Vo, mana men nima dedim sizlarga og'alarim? Albatta bo'ladi dedimmi? Bo'ladi. Yaxshilab joyinglarga og'alarim ремень inglarni taqib o'tiringlar. Uchamiz biz. Bong 5 million 100 nimalar deb tashlayapti. Yana ikkita ход ko'raveramiz. Balki yana berib qolar. Bitta. Ha, aytdimmi men sizlarga jigarlarim 1 million 530 ming so'm kelganda keldimi? Voydod, voydod degan joydan 63 ming. Furqating o'ltirur meni, tutma ravon, jigi jigi. 127 ming so'm. Bay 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 bay. Dirs dirs dirs. Bittasi chichib yubordi. Ko'raveramiz qolganlarini. Qani ke bitta. Ship ship ship. Voy bila, tepada ikkita, pastda ikkita bo'lib qolibdi. Bittasini shappa pastga o'tkazib yubormaysan, meli tepagami jalab. Ko'tarib chiqib ketmaymanmi? Xo'p, langarlar bor va biz yana догон ga yuramiz. Dirs bitta. Ikkinchisiga 4x keldimi? 4x dan keyin mana uni хотя bitta цифра sini o'zgartirib qo'yasizlar jigarlarim va bosamiz. Vay jalab, sharmanda нахуй. Bormi? 1 million 650 ming so'm sandiqchalar. Ajoyib. Nima berar ekan? Endi bitta konyakdan o'xshatib bersa bormidi? Voy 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 voy, kelganda kelardi. Langarlar bor yana. Mana Bobomurod. Tirs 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 tirs. 34 370 langarlar. Yana nima berar ekan? Keyin bitta такой dan. Yo'q, afsus, afsus, afsus. 4x dan bitta давай langarchalar bor. 68 ming so'mga ko'tarilamiz. Bitta, ikkita, uchinchisiga sandiqchalar bilan 2x. Voy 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 voy. Kelganda keldi-yu. Tashlab ber endi. Yo'q, afsuski yo'q. Nimaga bunaqa bo'lyapti, men tushunmadim. Xo'p, yana yo'q. Cho'qqi mana shu joyda sandiqchalar berib turibdimi? Va biz shu joyda 275 ming догон ga yuramiz yana bitta. Xo'p, og'alarim, mana bu natijamiz natija. 1 million 650 ming so'm. Yana ikkita ход ko'ramiz. Bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa sekingina bu yerdan oyoqni beramiz уже. Yana bittasini ko'rib yuboraylik mayli. Oy voy voy. Men ketaman degan paytim 4x berib turibdimi? Shu joyda bittasini o'zgartirib yuboramiz yana. Uchinchisini o'zgartiramiz unda. 279 ming so'mdan догон ga yurib yuboramiz va, jigarlarim, 4x dan keyin по-любому degan joyiga nima deyapti mana tirilar, tangachalar, skeletchalar, suyakchalar jalab. Bang! 2 232 000 so'm. Ajoyib g'alaba. Voydod, voydod. Langarlar 558. Bor, yana 558. Kelganda keldimi? Bormi yana 558? Va onalarini emib tashlasin. Yotib olib, yonboshlab emaversin, короче. Jigi jigi bila 558 yana bor. Voy jalab! Voy jalab! Voy onangni ustiga 8x berib yubordi mana. 2 232 ming, jigarlarim, nimalar qilyapti bu? Biz shu joyda уже mana uni o'zgartiramiz. 379 ming. Dirs bitta. Voy onangni emagur. Bitta buyoqqa berib yubormaydimi? Voy сука. Va сука jalab. Voy пидорштейн ебаный. Voy гандон, bermayotganini qaranglar. Bor, yana 4x 1 516 ming. Ajoyib, ajoyib. Keyin bittasini. Пиздатый sidan такой. Loh tiqib o'tib ketgan. Voy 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 voy, ketadi-yu sandiqchalarim. 2 274 ming. Ajoyib natija. Давай yana bitta, bitta, bitta. Onasini emsin. Ke, tashlab ber. Voy jalab, jigarlarim, mana nima deyapti? 259 ming so'mga tushib olamiz. Bilaman, лохануть qilmayaptimi? Bor, mana sandiqchalar 1 554. Пидарас bitta tanga bermadi, гандон. Пас, сука. Voy jalab. Давай нормальный sidan. Гандон oyog'im chalyapti-yu, сука. Voy ko't, va пидарас jalab. Tirs, sekingina bu yoqdan chiqamiz, jigarlarim. Xo'p, endi biz shu joyda bitta Indian poker yo'qlab o'tib ketaylik. Бля, дохуя выручать qilganda Indian poker bor. 12 tanmi, bitta 50, хотя бы, блядь, 50. Mayli, 75 ga рисковать demayman. Бля, 20 ming so'mdan boshlaylik. Birinchi возврат. Давай bitta endi. Yana bitta возврат bor. Ketma-ketlikda ikkitani ushlaganimizda вообще qitmir bo'lardi, lekin birinchi возврат. Voy jalab. Dirs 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 140 ming so'm догон. Bang, birinchi возврат. Сука. 180 ming so'm возврат imiz bor. Tirs 3000, 183 ming so'm. Bitta, ikkita, 12 dan давай bitta qaqshatib ber. Возврат. Voy jalab, 223 ming. Bitta, ikkita, возврат yana. Voy jalab, 226 ming. Возврат. Voy бля, nimaga bunaqa bo'lyapti bu? Tushib olamiz 80 ming so'mga. Bitta, ikkita. Voy гандон, бля. Bermayapti-yu. Возврат. Yana возврат. Jigarlarim, biz shu joyda 280 ming so'm догон. Bitta, ikkita. Uchinchisiga yana возврат. 4, 5, oltinchisiga bor. 2 800 000 so'm, jigarlarim, 10x kelganda keldimi? Yana возврат. 3 ming so'm догон. 283 ming so'mdan bitta yana возврат, yana 3 ming so'm догон, 286 ming. Ber endi 5x 1 430 000 so'm, og'alarim. Ajoyib natija. Возврат, yana 3 ming so'm догон, 289 ming. Ber endi bitta 10 dan qaqshatib yana. Jigarlarim, biz shu yerda o'zida o'yinni to'xtatamiz. Chiroyli natija bo'ldi. 2x degandik va uddaladik, og'alarim. Kontora 1xbet, bilgan biladi, bilmagan o'zi biladi. Kazuya promokodi orqali to'liq ro'yxatdan o'tinglar va boshlang'ich depozitga bonuslarni qo'lga kiritinglar, og'alarim. YouTube kanalida kommentariya, laykni bong'latib tashlaymiz. Hamma поддержка sizlardan, jigarlarim. Kazuya номер 1 deb yozib, yurakchani qizartirib ketish esdan chiqmasin.